To'xtang, sizga bitta oddiy savol. Qani o'ylab ko'ringchi, pabrik necha yosh ketoldi? 2018-yil pabrik ochilgan bo'lsa, hop sanaymiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Даже mana bu akkauntim o'sha 6 yoshga to'libdi. Qaranglar, prikin. Abu degani 6 yoshli bola kelasi yili 1 sinfga qadam qo'yishini anglatadi-ku. Endi mana shu joyda savol tug'iladi. Mana shu 6 yillik vaqt mobaynida pabrik mobile biror marta bo'lsa ham bizga qarshi ayyorlik yokida yolg'on ishlatgan deb o'ylaysizmi? Javobingiz tayyor bunga, albatta yo'q. Lekin hozir men imina sizlarga mana shu narsalarni ketma-ketligini sanab berishim mumkin. Undan oldin esa mana shu videomizga obязательно bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Men esa bularni sizlarga kartalar tariqasida ko'rsatib berishni boshladim. Yelin kelishib olamiz. Agar videomiz sizga yoqadigan bo'lsa, mana shu profilga kirib, popularga bosamiz. Yokida foydasi tegadigan bo'lsa, Kokoini YouTube servisidan bo'lmaganda 63 yil xarid qilasiz. Yodga olamiz, biz har doim Levi kartasini mazza qilib o'ynayotgan vaqtimiz qaysi predmetlar umuman uchramaydi. Javobingiz tayyor, shunaqami? Ana endi to'g'ri javobni eshitamiz. Birinchisi, bu kartada siz 8x'ni umuman uchratmaysiz. Ikkinchisi bo'lsa, drobnitsani umuman topib bo'lmaydi. Ha, uchinchisi esa, bu kartada DBS'ni mana shu turi umuman mavjud emas. Endigi navbat Sanu kartasiga. Xo'sh, bu gal topolarmikan siz? Bular qayerdan ham topardi, cho'choye? Bular faqat negativ yozishni biladi. Sen qayerdan bilasan? Men bilaman-da. Qani ko'ramiz unda. Bolalar Sanu kartasi nimani topib bo'lmaydi. Vaqt ketdi. Javobingiz tayyor bo'lsa, unda mana eshiting. E'tiborli bo'lamiz, birinchisi, sana kartasida umuman topib bo'lmaydigan narsa bu Skarel arujasi. A bu narsani juda ham ko'pchilik bilmas ekan, qizig'i. Qo'shimchasiga ikkinchisi va uchinchisi man bu to'ng'iz bashara transportlar Sanukdan boshqa hech qanaqa joyda chiqmaydi. Mana endi eng qiziq joyga yetib keldik. Nimaga deganda, biz Weekendi kartasidamiz, chunki bu karta juda ham sirli. Yetmaganiga bu kartadagi transportlar umuman boshqa kartadagi transportlarga o'xshamaydi va topilmaydi ham. Endi sizlarga savol. Weekendi kartasida boshqa kartalarda umuman topilmaydigan yana qanaqa predmet bor? Vaqt ketdi. Topolmadingizmi? Yoki topdingizmi? Hozir bilib olamiz. Xo'p, unda yaxshilab joylashib oling, men javoblarni aytaman. Birinchisi, oq maskhalat. Umuman boshqa joyda topilmaydi. Ikkinchisi ham bor. Bu qo'ng'ir jigarrang sifat maskhalat. Uchinchisi esa uni transportlari. Umuman boshqa kartalarda yo'q. Absolutni ishonaverasiz. Etimoli bu Weekendi kartasida asnavnoy sechkina juda ham ko'p o'ynaydi. Sababi bu kartani atmosferasi juda ham boshqacha. Etimoli bu joyda sizni hech kim bezovta qilmaydi. Ayniqsa parichkangiz bilan. Ma'lumot uchun Nusa kartasi yaqinda qo'shilishiga qaramasdan juda ham ko'plab sirlarni o'zining ichiga qamrab olgan. Jumladan ham bu transport yuqoridagi gaplarimizga yaqqol misol bo'la oladi. Mabodo bu kartada o'lib qoladigan bo'lsangiz, sizni samolyot emas, sizni vertolyot yerga tashlab ketadi. Miramarga esa chetdan qaraydigan bo'lsak, kibir sportsmenlarning joyi juda ham zerikarli. Lekin bu joyda ham bittikda juda ham g'aroyib narsalar bor. Topamizmi? Davay, vaqt ketdi. Birinchisi, mana bu buxanka bashara avtobus boshqa hech qanaqa valatizino kartalarda ko'rinmaydi. Ikkinchisi esa mana bu snayper. Do'stlar, anchadan beri open case qilmaganidek, mana 10 ming yuz ham turibdi shu joyda. Endi sizlar bilan bir ozgina qo'lni qizdirib ochamiz. Ko'rib turibsizlar, shtobi qancha bo'ldi taxminan? Bir oydan oshdi open case ko'rmaganinglarga. Polibom. O'shaning uchun bugungi videomiz, open case'imiz ancha yaxshi chiqadigan umiddaman. Hamma sizlar uchun bo'ldi, men bu narsani grazachani olib ketib qolishimiz kerak ekan. O'shaning uchun biz bo'shashmasdan ochamiz. Nima deysizlar? Xo'p. Yaxshi. 240 talikka mana e'tibor berayotgan bo'lsanglar, har ochganimizda bitta lishnisi tushyapti-yu, tushganida ana shu joy уже band bo'lib qoldi. Ikkinchi marta obratna tushib bermaydi.
O'shani hisobiga yutishini anaqasi ko'payib ketaveradi. O'shansi yaxshi ekan. Qaranglar, o'sha mana bu galovni ubor tushyapti, endi keyingisida tushmaydi mana shu. Premium kesichani ham o'ramiz. Xo'p, endi 360 yutishni ochamiz. Har bittasi 10 taligini qaranglar. Bittalik yotish masalan shunaqa. 360 yutishiga bitta predment ketyapti. Prikin bolalar. Xo'p, maska tushdi. Yomon emas. Faqat prosta tak 360 yutishiga bu anaqa epic bashara arzimaydi. Nima deysizlar? 675 yutish. Sumka rugzak arziydi deb o'ylaysizlarmi? Yo'q, menimcha arzimasa kerak. 835 yutishiga mana endi kaska tushdi. Xo'p. Bu qanchaga tushadi? 1160 yutish. Yibay. Legendarni. Yaxshi, yomon emas. 1000 anaqasi adinoshnisi 1200 qancha ham ketdi. Ko'zim o'tmay qoldi, lekin ketdi-da. Xo'p, endi bo'la anaqa qilamiz. Infernoni tushurishimiz kerak sizlar bilan. Propusk bilan o'xshatamizmi? O'xshatmaymizmi? 10 talik ketyapti o'zi mana shu joyda. Infernoni tushurishimiz kerak. Bo'la grazano bo'ldi. Xo'p, propusk bilan o'choramizmi? Davay, ishyo. Yaxshi, bu uje menda bor edi. Bu bilan ikkinchisi bo'ldi. Xo'p, buni ham qo'yib qo'yamiz metka qilib. Davay, keyingisi. Bez propusk hammasi popularga chiqyapti. Yaxshi, propusk bilan. Unchalik emas. Bo'ladi, brigadkadan anaqasi tushibdi-da, ishtonchasi. Yaxshi, yomon emas. Davay, keyingisi ham. Xo'p, bu yerda keraksiz narsalar anaqa qilib tashlaylik bo'lar. Atpiska qilib tashlaymiz. O'shandan keyin может быть omadimiz kelib qolishi mumkin. Shu hammasi epiklarni anaqa qilib tashlaylik. Temmoli menda bor ekan-da. O'shani chu. Bu yerda ochmay turamiz. Garantiya to'lib qolibdi. Nu ochishimiz shart emas. Davay ketdik 10 talikdan. Davay mana shunisi iloji boricha bola infernoni tushirishimiz kerak. Menda yo'q chunki. Давай, давай, давай. Gapi. Bo'ldi, biz openingiz qiladigan ishimiz qolmadi. Mayli, bolalar addush, kelasi videolargacha sog'lik, salomatlik.